assalomu alaykum kanalim muxlislari kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlarga judayam mazali yumshoq tez tayyor bo'ladigan xullas ajoyib tort tayyorlab ko'rsataman duxovkasiz tayyorlaymiz bugun buning uchun bizaga un kerak bo'ladi unni elakdan o'tkazib chuqur idishga soli olamiz ketidan kakao poroshogini solamiz demak un 240 yuz pa kakao poroshogi 30 gramm 10 gramm pishiriq kukuni solamiz bu разрыхлитель demak hozir quruq masalliqlarni solamiz 200 yuz shakar soldik bir chimdim tuz sepamiz mana endi xolodilnikdan hozirgina olingan tuxumni ya'ni ikkita tuxumni chaqib solamiz 50 ml yog' quyamiz hozirgina xolodilnikdan olingan muzdekkina 130 ml sut quyib hammasini bitta massaga keltirib olamiz yaxshilab aralashtiramiz hozir bizaga 1 choy qoshiq silla iste'mol sodasi kerak bo'ladi unga uksus solib turib ushbu masallig'imizga solamiz hayron bo'lmanglar ham iste'mol sodasi ham pishiriq kukuni ko'plik qimasmikan deb o'ylashingiz mumkin lekin aslo pishgandan keyin bilinmaydi sodani mazasi ham pishiriq kukunni mazasi ham bilinmaydi mana endi 100 ml qaynoq suv solamiz hammasini yaxshilab aralashtiramiz tayyor bo'lgan xamir suyuqni bo'lishi kerak mana hozir ekranda ko'rsataman quyuq suyuqligini xuddi mana mana shunaqa bo'lishi kerak endi biz hozir bo'laklarga bo'lib olamiz demak 6 ta kichkina piyolaga solib bu yerda tovani olovga qo'yamiz past olovda bajaramiz nomiga yog' surib olamiz mana endi bitta piyoladagi xamirni quyamiz xuddi blinchik pishirgandek pishiramiz sal bu boshqacharoq bo'ladi mana ko'rdinglarmi blinchik pishirgandek tovonni hamma tomoniga yoyib olamiz mana endi qopqoq yopib past olovda pishiramiz 2-3 minut vaqt o'tgandan keyin qopqoq terliydi suv bo'lishi boshlaydi qog'oz sochiqcha bilan artib olib yana qopqog'ini yopib qo'yamiz birinchi xamirimiz yetti minutda pishadi shuning uchun mana ikki marta man qopqog'ini artib yopib qo'ydim hozir yana yopamiz hali bor pishishiga mana ko'ryapsizlarmi ozgina bor shuning uchun qopqoqni yopib qo'yamiz birinchi non yetti minutda tayyor bo'ldi keyingilari tezroq tayyor bo'ladi chunki tova ham qopqoq ham hamma narsa qizib olgan bo'ladi to'rt besh minutda pishib chiqadi bu birinchi nonimiz endi tovaga yana ozgina yog' surib turib keyingi piyoladagi xamirni solamiz xamirni solganimizdan keyin xuddi blinchik pishirayotgandek mana xamirni tovoni yuzi bo'yicha yoyib olamiz mana endi qopqonni yopib turib pishiramiz qopqoq terlab suv bo'lgandan keyin sochiqcha bilan artib olamiz yana yopib qo'yamiz 4-5 minutda keyingilari tayyor bo'ladi o'zi usti quruq bo'lib bilinib turadi pishganligi xamirni tagi osongina chiqib beradi mana ko'rdingizmi, yaqin olib kelib ko'rsatganda usti quruq Juda ham yaxshi pishgan mana shu tartibda oltita dona pishirib olamiz mana hozir hammasini pishirib olib orqa oldini ko'rsatyamman mana ustlarini ko'ryapsizlarmi quruq juda ham yaxshi pishgan tovani diametri 21 bir hozir mana shu har bitta nonni diametri 21 bir santimetrdan buni hammasini chetlarini tekislab olamiz chetini ozgina 1 santimetr olib tashlaymiz demak tortimizni diametri 20 santimetr bo'ladi har bir nonni mana shu ekranda ko'rganimizdek tarelka yopib turib yoki qopqoq yopib turibmi chetlarini bir santimetrdan olib tashlab te tekislab olamiz hozir esa sizlar bilan krem tayyorlaymiz buning uchun bizaga smetana kerak bo'ladi smetanaga shakar upasi solamiz va aralashtirib olamiz idishda 200 g gramm smetana oltmish gramm shakar upasi soldim mana yaxshilab aralashtirib oldik endi bizaga qaymoq yoki slivka kerak bo'ladi chuqur idishga muzdekkina 2 stakan ya'ni 500 ml millilitr savolamiz. solib slivkiga ham 60 g shakar upasidan solamiz yaxshilab ko'pirtirib krem holatiga keltirib olamiz ko'p marotaba etganman, iz tushishni boshlagandan keyin krem tayyor bo'ladi mana endi ushbu slиvkиni ustidan boyagi tayyorlab olgan smetanani quyamiz endi lopatka yordamida sekin avaylab aralashtirib olamiz shu bilan krem tayyor bo'ldi Juda ham mazali hamda nafis krem tekis idishga nonlarimizni bittadan qo'yib to'rtni yig'ishni boshlaymiz demak birinchi nonni qo'ydik krem solamiz

yig'ib olamiz o'zi beshtasini yig'sanglar ham baland tort chiqadi oltinchi bo'lagini urvo qilib olamiz 4 ni oxirgi nonini 5 beshinchi nonini qo'ydik mana 4 ni ustini yopamiz endi krem bilan ustiga yonlariga krem surib tekislab olamiz tortni atroflarini chiroyli qilib tekislab olganimizdan so'ng birpas xolodilnikka qo'yib turamiz bu paytda biza oltinchi noni qolgan edi mana 6 oltinchi nonni bo'laklarga bo'lib turib blenderda chapirda yoki qirg'ich orqali mayda ushoq holatiga keltirib olamiz to'rtni xolodilnikdan olamiz tayyor bo'lgan ushoqlar bilan to'rtni atroflarini bezatib chiqamiz tayyorlab olgan ushoqlarimiz bemalol butun to'rtni qoplashga yetadi lekin man to'rtni tepa qismini ochiq qoldirmoqchiman hozir sizlarga qanaqa bezatishimni ko'rsatib beraman mana hozir to'rtni to'rt soatga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz vaqt o'tgandan keyin tortni olib eritilgan shokolad bilan aylana shakl berib turib to'rtni bezatib olamiz shokoladni suv hammomida eritib turib biroz sovutamiz pergament qog'ozdan varonka yasab ichiga solib turib mana shunday bajaramiz mana tortimizani dasturxonga tortish payti ham keldi endi hozir kesib bo'lakda ko'rsatib beraman to'rt judayam yumshoq medovik, ya'ni asalli tortlardan ham yumshoq bu to'rt hozir sizlarga bo'lagini ko'rsataman mana oralarini qaranglar yani ham chiroyli duxovkada pishgan to'rtdan o'tsa o'tadiki hech ham kam emas. yana bir narsani eslatib o'tib ketdik, kremga faqat smetana bilan shakar upasi ishlatishingiz ham mumkin slivkasiz tayyorlashingiz ham mumkin hozir mana bo'lakda ko'rsatyapman bo'lagini qaranglar mana bu biskvitlarni qaranglar nonlarini hech ham duxovkada tayyorlangan biskvitdan qolishmaydi juda ham mazali tort chiqqan albatta tayyorlab ko'ringlar tayyorlab ko'ringlar <laughs> <laughs> manga albatta kommentariyada yozib qoldiringlar haqiqatdan shu tort mazaligi haqida shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha allohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling albatta tortni tayyorlab ko'ring